samuel Huntington. sivilizatsiyalar to'qnashuvi ikkinchi bob qadimgi va bugungi sivilizatsiyalar sivilizatsiyalar tabiati insoniyat tarixi sivilizatsiyalar tarixi bilan chambarchas bog'liqdir insoniyat taraqqiyotini boshqa atamalar yordamida tasavvur qilishning iloji yo'q bu o'tmish qadimgi shumerlar va misrliklar sivilizatsiyalarining dastlabki davrlaridan tortib klassik hamda amerikacha hayot tarzi xristian va islomiy sivilizatsiyalargacha shuningdek xitoy va hind sivilizatsiyalarining izchil ko'rinishlarigacha cho'ziladi insonlar uchun tarixiy sivilizatsiyalar har jihatdan keng ko'lamli aniq o'ziga xoslikni ta'minlagan natijada sivilizatsiyalarning o'sish va pasayishi shu davrlarda qo'lga kiritilgan yutuqlar munosabatlar talafotlar va ularning asl sabablari Max Weber, emil Durkheim, Oswald Spengler, Peter piterim sorokin arnold Toynbee, alfred Weber, A. L. krabber Philip begbi Carol Quigley, rushton colburn Christopher Dawson, shmuel noy Eisenstadt, fernan brodel wilyam g maknil adda bozemen immanuel vallersteyn va filippe fernandes armesto kabi tarixchilar sotsiologlar va antropologlar tomonidan o'rganilgan ushbu nomlari sanalgan va boshqa ko'plab yozuvchilar sivilizatsiyalarining qiyosiy tahliliga bag'ishlangan ulkan yaxshi shakllantirilgan va takomillashgan adabiyotlar yaratishdi dunyoqarashlar metodologiya manbalar va tushunchalardagi farqlar bu adabiyotlarning yoyilishiga sabab bo'ldi shuningdek asosiy g'oyalar hisoblangan sivilizatsiyalarning tabiati kelib chiqishi va o'sishiga qaratilgan keng ko'lamli kelishuvlar ham mavjudligini ta'kidlash zarur birinchi navbatda ko'p hollarda aytilajak sivilizatsiya va birlikda ifodalanadigan sivilizatsiyalar o'rtasida farqlar bor sivilizatsiya g'oyasi o'n sakkizinchi asrda varvarizm tushunchasiga qarama qarshi g'oya sifatida fransuz faylasuflari tomonidan kashf etilgan sivilizatsiyalashgan jamiyat ibtidoiy jamiyatdan ajralib turgan chunki bu jamiyat barqaror shaharlar turmush tarziga mos shu bilan birga uning a'zolari ham farqli ravishda savodli bo'lgan sivilizatsiyalashish samarali sivilizatsiyalashmaslik esa samarasiz bo'lgan madaniylashish tushunchasi jamiyatlarga baho berish tizimiga asos bo'lgan shuningdek o'n to'qqizinchi asr davomida asli yevropaliklar o'zlariga xos bo'lmagan jamiyatlarni xalqaro yevropalashgan tizimning a'zolari sifatida qabul qilish uchun sivilizatsiyalashuv jarayonini amalga oshirishda muhim bo'lgan mezonlarga intellektual diplomatik hamda siyosiy jihatdan yondashdi shu kezlarda odamlar sivilizatsiya so'zini ko'p marotaba tilga olishdi bundan anglashiladiki bradlning tasavvuriga ko'ra sivilizatsiyani qabul qilmaslik insoniyat tarixidagi bir necha ustun xalqlar va qabilalarni qoniqtirmadi o'z yo'lida sivilizatsiyalashgan madaniy jarayonlar ko'payaverdi ayrimlar sivilizatsiya o'z muhrini yo'qotdi bo'lsa-da, ko'pchilik sivilizatsiya paydo bo'lishi uchun barcha unsurdek birdek harakatda bo'lishi zarur deb hisoblashadi sivilizatsiya kitobning bosh mavzusi hisoblanadi hanuzgacha bir sivilizatsiyalar va ko'p sivilizatsiyalar o'rtasida farqlar mavjud birlikda qo'llaniladigan sivilizatsiya g'oyasi odamlar orasida ommabop bo'lgan sivilizatsiya so'zidan tarqala boshladi bu borada bahs munozaralar to'xtashi mumkin emas va buni o'rganish foydali hamdir kitobning so'nggi bo'limida bunga alohida to'xtalib o'tamiz sivilizatsiyalar chindan ham ro'y bermoqdami yoki yo'qmi ikkinchidan sivilizatsiya germaniya miqyosida madaniyatga asoslangan mohiyatdir o'n to'qqizinchi asr nemis faylasuflari mexanika texnologiya xomashyo madaniyat shuningdek qadriyatlar mukammallik yuqori intellektual artistik va undan ham ko'proq xislatlarni o'z ichiga olgan sivilizatsiyalar o'rtasidagi ulkan tafovutni kashf etdi bu tafovut nemischa qarashga asoslanib aniqlandi va boshqa mintaqalarda qabul qilinmadi ayrim antropologlar turli madaniyat vakillariga ge urbanizatsiyalashmagan umuman o'zgarmaydigan ibtidoiy jamiyatlar sifatida qaragan biroq ular murakkabroq rivojlangan shaharga mos ravishda o'sayotgan jamiyatlarni sivilizatsiya o'chog'i deb hisoblashadi madaniyat va sivilizatsiya o'rtasidagi farqni ko'rsatib berishga qaratilgan urinishlar samarasiz bo'lmadi braudelning fikricha madaniyatni sivilizatsion asosidan ajratish nemischa qarashlarga mos kelmaydi madaniyat tushunchasi kishilarning umumiy hayot kechirish jarayoniga aloqador sivilizatsiya esa ulkan madaniyat birligidir bu tushunchalar biror jamiyat shakllanishida muhim rol o'ynagan omadli avlod vakillari yaratgan qarashlar va tuzilmalar normalar va qadriyatlarni o'z ichiga oladi Braudelning fikriga ko'ra sivilizatsiya ulkan madaniy o'choqdir shuningdek uni madaniy xarakteristikalar va fenomenlarning kolleksion to'plami deb atashadi valersteyn uni jahonda mavjud barcha urf odatlar va madaniyatning bir namunasi deb ataydi bu mavzuda bir qancha tarixiy fenomenlar mavjud dousen nazariyasiga ko'ra sivilizatsiya madaniy yaratuvchanlikning asosidir ammo dyurkeym va most sivilizatsiyani davlatlarni bir biridan ajratib turuvchi vosita deb hisoblaydi shpengler uchun esa sivilizatsiya madaniyatning o'zgartirib bo'lmaydigan taqdiridir uning tashqi va ichki holatlari esa insoniyat rivojlanishining qanday kechishiga bog'liq xulosa qilib aytganda sivilizatsiyaning omadli yakunlangani va xuddi shu zaylda davom etayotganini kuzatish mumkin madaniyat esa sivilizatsiyaning asl mohiyatidagi bosh mavzudir sivilizatsiyani izohlaydigan madaniyatga oid bo'lgan kalit so'zli elementlar dastlab greklar ya'ni spartaliklar keyin esa eronliklar tomonidan tatbiq etilgan biz bir joyda turib qolsakda bunga yo'l qo'ymaydigan ko'plab asosli fikr mulohazalar mavjud tamaddun avvalida xudolarning tasvirlari va taxminiy makonlari yonib ketgan va vayronaga aylangan deyiladi bashoratlarda bunday qilmishni sodir qilgan kimsalar bilan kelishish o'rniga ulardan qasos olgan ma'qul deb hisoblashgan aslida yunon irqiga mansub qoni va tili bir bo'lgan afinaliklar uchun xudolarning ibodatxonalari umumiy qurbonliklar va shunga o'xshash urf odatlarga xoinlik qilish qoralangan greklarning qoni tili dini va turmush tarzi ularni eronliklar va boshqa yunon bo'lmagan xalqlardan ajratib turgan afinaliklarning faraziga ko'ra sivilizatsiya jarayonlarini belgilaydigan barcha obyektiv elementlar ichidagi eng muhimi bu dindir juda katta taxminlarga ko'ra insoniyat tarixidagi eng yirik sivilizatsiya jarayonlari dunyoning buyuk dinlariga mansub jamiyat hamda millati va tili bir bo'lgan ammo diniy qarashlari bir biridan farq qilgan insonlar bilan chambarchas bog'liq bo'lgan livan sobiq yugoslaviya va mintaqaning yarmidagi dinga e'tiqod qiluvchilar orasida mavjud bo'lgan bir birini o'ldirish mumkinligi to'g'risidagi nazariyalar ham sivilizatsiya negiziga misol bo'la oladi statistik ma'lumotlarga ko'ra odamlarning madaniy sivilizatsion va jismoniy xususiyatlari bo'yicha irqlarga bo'linishi o'rtasida sezilarli mos keluvchi holatlar mavjud biroq sivilizatsiya va irq bir biriga o'xshash emas bir xil irqdagi xalqlar sivilizatsiya jihatidan keskin farq qilishi mumkin shuningdek turli xil irqqa mansub odamlar esa sivilizatsiya ta'sirida birlashtirilishi mumkin xususan nasroniylik va islom kabi buyuk missionerlik dinlari turli irqdagi jamiyatlarni qamrab oladi inson guruhlari orasidagi asosiy tafovutlar ularning qadriyatlari e'tiqodlari va ijtimoiy kelib chiqishini o'z ichiga oladi ularning jismoniy holati bosh shakllari va teri ranglari esa muhim ahamiyat kasb etmaydi uchinchidan sivilizatsiyalar keng qamrovli bo'lib ularning tarkibini alohida urg'u bermasdan ham to'liq tushunish mumkin toyin biyning ta'kidlashicha sivilizatsiyalar boshqalar tomonidan anglanmaydi biroq tushuniladi sivilizatsiya bu umumiylikdir deb davom ettiradi melko fikrining so'ngida esa sivilizatsiyalar ma'lum darajadagi integratsiyaga ega ekanligini ta'kidlaydi sivilizatsiyalarni tashkil etgan qismlar o'zaro va umumiy munosabatlar bilan aniqlanadi agar sivilizatsiya davlatlardan tashkil topgan bo'lsa bu davlatlar sivilizatsiyalardan tashqarida bo'lgan mamlakatlardan ko'ra o'ziga o'xshash muhitdagi davlatlar bilan aloqaga kirishadi bunday davlatlar tezda bir biri bilan kelisholmay qolishi va yoki diplomatik aloqaga kirishishi mumkin ular iqtisodiy jihatdan mustaqil bo'lishadi shuningdek ularda keng tarqalgan estetik va falsafiy oqimlar bo'ladi sivilizatsiya eng katta madaniyatga ega bo'lgan mohiyatdir madaniy xilma xillikning turli xil darajalaridagi qishloqlar dinlar va etnik guruhlar millatlar diniy guruhlarning barchasida yaqqol bir madaniyat mavjud janubiy italiyadagi qishloq madaniyati shimoliy italiyadagi qishloqdan farqli bo'lishi mumkin lekin ularning har ikkisi bir so'z bilan aytganda nemis qishloq madaniyatidan ajralib turuvchi italiya qishloq madaniyatidir yevropa jamiyatlarini xitoy va hindiston jamiyatlaridan ajratib turuvchi madaniy unsurlar mavjud shunday ekan xitoyliklar hindlar va g'arbliklar har qanday keng ko'lamli madaniy qatlamning bir qismi bo'la olmaydi. ular alohida sivilizatsiyalarni tashkil etadi bir so'z bilan aytganda sivilizatsiya ko'p sonli odamlar guruhidan tashkil topgan madaniy negizdir sivilizatsiya bu insonlarga xos bo'lgan ularni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan eng yuqori darajadagi madaniy tuzumdir u til tarix din urf odatlar muassasalar va odamlarning o'z uz o'ziga subyektiv yo'l bilan aniqlik kiritishi orqali belgilanadi insonlar xususiyatini aniqlashni o'ziga xos darajalari mavjud masalan rim fuqarosi o'zini turli xil intensivlik bilan ataydi misol uchun ular o'zlarini rimlik italiyalik katolik xristian yevropalik yoki g'arblik deyishi mumkin u tegishli bo'lgan sivilizatsiya unga aniqlik kiritilishi mumkin bo'lgan eng munosib ko'rsatkichdir sivilizatsiya eng katta biz bo'lib uning ichida biz o'zimizni boshqa barcha mavzulardan ajralib turgan holda madaniy jihatdan makonimizda deb his qilamiz sivilizatsiyalar xitoy sivilizatsiyasi kabi juda ko'p sonli odamlar yoki anglofon karib dengizi kabi juda kam sonli odamlarni o'z ichiga olishi mumkin tarix davomida ko'plab kichik guruhlar o'ziga xos madaniyat yaratgan bo'lsada biroq keng madaniy xususiyatlarga ega bo'lmaganlar yirik va periferik sivilizatsiyalar misol uchun bagbi sivilizatsiyasi yirik va chegaralangan bekor qilingan sivilizatsiyalar misol uchun toynbi sivilizatsiyasi o'rta asrda o'lchami va ahamiyatiga ko'ra ularning o'rtasida farqlar aniqlandi ushbu kitob insoniyatning asosiy sivilizatsiyalari deb hisoblangan jarayonlar bilan bog'liqdir sivilizatsiyalar aniq bir chegara boshlanish va yakunga ega emas odamlar o'zlarining identifikatorlarini qayta aniqlashlari va amalga oshirishlari mumkin natijada vaqt o'tishi bilan sivilizatsiyaning shakllanishi o'zgaradi xalqlar madaniyati bir biriga o'zaro ta'sir qiladi va bir birini to'ldiradi sivilizatsiyalar madaniyatining o'xshashlik darajasi yoki bir biridan farq qilishida ham tafovutlar mavjud shunga qaramay sivilizatsiyalar bu bir mazmunli hodisalardir va ular o'rtasidagi yo'nalishlar keskin bo'lsa-da, baribir haqiqatdir 4-dan, sivilizatsiyalar to'xtagandek tuyulishi mumkin ammo ular juda uzoq vaqt davomida mavjud bo'ladi ular rivojlanadi moslashadi ularning o'ziga xosligi o'ziga xos mohiyati bu uzoq tarixiy davomiyligidandir imperiyalar rivojlanadi qulaydi hukumatlar keladi va ketadi sivilizatsiyalar qoladi lekin bu jarayonda siyosiy ijtimoiy iqtisodiy hattoki ideologik chalkashliklar saqlanib qolishi mumkin xalqaro tarix bo'zman xulosasiga ko'ra siyosiy tizimlar sivilizatsiyasida yuzaga chiqib turgan maqsadlar va har bir tilshunosning sivilizatsiya taqdiri to'g'risidagi tezisini haqli ravishda tasdiqlaydi axloqiy jihatdan birlashtirilgan jamiyat oxir oqibat ba'zi kishilarning omon qolishiga bog'liq bo'lib qoladi shuningdek keyingi avlodlarni o'zaro uyg'unlashtiradigan va shu orqali jamiyatning uzluksizligini aks ettiruvchi birlamchi tuzilmaviy g'oyalardir deyarli barcha asosiy sivilizatsiyalar lotin amerikasida uzoq muddat davom etgan sivilizatsiya kabi yigirmanchi asr dunyosida ko'p vaqtdan beri mavjud bo'lib kelmoqda bardoshli bo'lgan sivilizatsiyalar rivojlanadi ular dinamik bo'lib ko'tariladi va qulaydi ular birlashadi va bo'linadi va har qanday tarixshunos talaba bo'lganidek, ular qachondir yo'qolib vaqt qumiga ko'milishi mumkin ularning rivojlanish bosqichlari turli yo'llar bilan belgilanishi mumkin koygli sivilizatsiyalar 7 bosqich orqali o'tib borayotganini ko'radi bular aralash avlodli kengayish bahsli davr universal imperiya parchalanish va bosqinchilik milko kristallangan o'zgarish modelini feodal tizimdan feodal tizimga o'tish va kristallangan davlat tizimidan imperial tizimga o'tish davri davlat tizimini umumiylashtirdi toynbi muammolarga javob sifatida sivilizatsiyani uning o'sishida deb biladi hamda atrof muhit ustidan nazoratni kuchaytirgan holda o'sish keyin esa davriy muammolarni hal etish umumbashariy davlatlarning ko'tarilishi va keyinchalik parchalanib ketishiga oid fikrlarni ko'zda tutadi sivilizatsiyalar o'rtasida katta farqlar mavjud bo'lsa ham bu teoriyalarning barchasi sivilizatsiyaning mojarolar davridan o'tib parchalanish jarayonini ham yengib bir shaklga keladi beshinchidan sivilizatsiyalar siyosiy emas balki madaniy obyektlar bo'lganligi sababli tartibni saqlash adolat o'rnatish soliqlar yig'ish urushlarga qarshi kurashish savdo sotiq bo'yicha muzokaralar yoki boshqa hukumatlar tomonidan qilinajak har qanday ishlardan xolidir sivilizatsiyalarning siyosiy holati boshqa sivilizatsiyalar o'rtasidagi jarayonlar vaqt o'tishi bilan o'zgarib turadi shunday qilib sivilizatsiya bir yoki ko'p siyosiy qo'shilmalarni o'z ichiga olishi mumkin bu birlashmalar shaharlar imperiyalar federatsiyalar konfederatsiyalar ko'p millatli davlatlarni o'z ichiga olishi mumkin bu qo'shilmalar turli xil boshqaruv shakliga ega bo'lishi mumkin sivilizatsiya rivojlanar ekan o'zgarishlar uning siyosiy tarkibiy birliklarining miqdori va tabiatida yuz beradi faqatgina bir tomonlama sivilizatsiya va siyosiy shaxs bir biriga mos kelishi mumkin xitoylik Lushan Pai ta'kidlaganidek davlat bo'lish bir sivilizatsiya demakdir bunga misol qilib yaponiyani keltirish mumkin yaponiya sivilizatsiya markazi bo'lgan davlatdir ammo aksariyat sivilizatsiyalar bittadan ortiq davlat yoki boshqa siyosiy subyektni o'z ichiga olishi mumkin zamonaviy dunyoda aksariyat sivilizatsiyalar ikki yoki undan ortiq davlatlarni o'z ichiga oladi va nihoyat olimlar odatda tarixdagi va zamonaviy dunyoda mavjud bo'lgan sivilizatsiyalarning asosiy qiymatlarini aniqlashga kelishishdi ammo ular ko'pincha tarixda mavjud bo'lgan sivilizatsiyalarning umumiy soni bo'yicha farqlar mavjudligini ta'kidlashdi kuikli o'n oltita aniq tarixiy voqealar va ehtimol sakkizta qo'shimcha hodisalarni ko'rib chiqadi to'yinbi dastlabki raqamni yigirma birga keyinchalik esa yigirma uchga oshiradi shpengler sakkizta asosiy madaniyat belgilariga taqsimlaydi maknil butun tarixdagi to'qqizta sivilizatsiyani muhokama qiladi begbi ham to'qqizta sivilizatsiyani ko'rib chiqadi agarda yaponiya va xristian davlatlari xitoy va g'arb mamlakatlari sivilizatsiyasidan ajralsa 11 ta sivilizatsiyani ko'rib chiqishiga to'g'ri keladi Braudel 9 ta va rostova ta asosiy zamonaviy sivilizatsiya shakllarini aniqlaydi bu qismdagi ushbu tafovutlar xitoylik va hindistonliklar kabi madaniy guruhlarning tarix davomida bitta yagona yoki ikkita va undan ortiq bir biriga o'xshash sivilizatsiya shakllarida bo'lganmi yoki yo'qmi shunga bog'liqdir ushbu tafovutlarga qaramay asosiy sivilizatsiya jarayonlarining o'ziga xosligiga aslo shubha keltirilmaydi adabiyotlarni ko'rib chiqqandan so'ng melko oqilona kelishuv degan holda xulosa qiladi unga ko'ra 12 ta asosiy sivilizatsiyalar mavjud ulardan 7 tasi esa hozirda mavjud bo'lmay mesopotamiyaliklar misrliklar kritliklar klassik vizantiya o'rta amerika and va 5 tasi hanuzgacha mavjud xitoy yapon hind islom va g'arbiy bir necha olimlar pravoslav rus sivilizatsiyasini uning bosh vizantiya sivilizatsiyasi hamda g'arbiy xristian sivilizatsiyasidan alohida sivilizatsiya sifatida ko'rishadi ushbu sakkizta sivilizatsiyaga lotin amerika va ehtimol afrika sivilizatsiyalarini ham qo'shish zamonaviy dunyoda maqsadga muvofiq bo'lar edi asosiy zamonaviy sivilizatsiya shakllari quyidagilar xan barcha olimlar milotdan avvalgi 1500 yillar va balkim undan ham 1000 yil oldingi davrlarga taqalgan yagona xitoy sivilizatsiyasi mavjudligini tan olishadi yoki ikkita xitoy sivilizatsiyalari bittasi nasroniylik davrlari paytida rivojlangan degan taxminlar ham bor mening tashqi ishlar bo'yicha degan maqolamda bu sivilizatsiyani konfutsiy sivilizatsiyasi deb belgilagan edim lekin Han terminini ishlatish tartib jihatdan ancha qulayroq konfutsionizm xitoy sivilizatsiyasining asosiy tarkibiy qismi bo'lsada xitoy sivilizatsiyasi konfutsionizmdan ham ustunroq turadi va shuningdek xitoyni siyosiy jihatdan ham ustun qo'yadi ko'plab olimlar tomonidan qo'llanilgan xan atamasi xitoyning asosiy madaniyati va janubiy osiyodagi xitoylik muhojirlar va xitoydan tashqarida shuningdek vyetnam va koreya kabi xitoyga aloqasi bo'lgan jamiyatlarni tasvirlab o'tadi yapon sivilizatsiyasi ba'zi olimlar uni yapon va bulgen, xitoy madaniyatini birlashtirgan yagona uzoq sharq sivilizatsiyasining sarlavhasi deb hisoblaydi ammo ko'pchilik olimlar bunday o'ylashmaydi va buning o'rniga yaponiya milotdan avvalgi to'rt yuz va yuz yillar oralig'ida paydo bo'lgan xitoy sivilizatsiyasining avlodi hisoblanib alohida o'ziga xos sivilizatsiya sifatida tan olinishini ta'kidlaydilar hind sivilizatsiyasi odatda eng omadli sivilizatsiyalardan biri sifatida tan olinadigan hind sivilizatsiyasi milotdan avvalgi bir ming besh yuzinchi yildan beri subkontinental mintaqada mavjud bo'lib kelmoqda bu odatda eng yangi sivilizatsiya davrini boshlanishiga qarab hind sivilizatsiyasi deb ataladi bir yoki boshqa shaklda bo'lgan hinduizm milotdan avvalgi ikki ming yillikdan beri subkontinent mintaqaning madaniyat markazida bo'lib kelmoqda shunday fikrlar mavjudki din yoki ijtimoiy tizimdan ko'ra ko'proq hind sivilizatsiyasining yadrosi muhim sanalgan hindiston o'zining ulkan hajmdagi musulmon jamoalari shuningdek bir qancha kichikroq madaniy guruhlari bo'lsa ham bu narsa zamonaviy davrlar davomida ham o'z yo'lida davom etmoqda xand sivilizatsiyasi singari hindu termini ham sivilizatsiya nomini o'zining davlat nomidan olgan bu shuni anglatadiki sivilizatsiya jarayoni biror bir davlat ostida amalga oshadi islom sivilizatsiyasi barcha yirik olimlar aniq yagona islomiy sivilizatsiya mavjudligini tan olishadi arabiston yarim orolida milodiy 7 asrda paydo bo'lgan islom dini juda tez fursat bilan shimoliy afrika bo'ylab iberiya yarim oroliga shuningdek sharqdan markaziy osiyo mintaqasi va janubiy sharqiy osiyoga tarqaldi buning natijasida islomda ko'plab o'ziga xos madaniyatlar va sivilizatsiyalar shuningdek arab turkiy fors va malay kabi madaniy birliklar shakllandi g'arb sivilizatsiyasi g'arb sivilizatsiyasi odatda milotdan avvalgi sakkiz yuzinchi yoki yetti yuzinchi yilda paydo bo'lgan deb hisoblanadi odatda olimlar uni uchta asosiy tarkibiy qismga ega deb hisoblashadi yevropada shimoliy amerikada va lotin amerikasida lotin amerikasi sivilizatsiyasi lotin amerikasi uni g'arbdan ajratib turuvchi o'ziga xos xususiyatga ega garchi lotin amerikasi yevropa sivilizatsiyasi davomchisi bo'lsa-da, yevropa va shimoliy amerikadan turli yo'llar orqali rivojlandi u yevropada kamroq darajada shimoliy amerikada esa umuman bo'lmagan korporativ va avtoritar madaniyatga ega edi yevropa va shimoliy amerika ikkalasi ham reformatsiya ta'sirini sezishdi va katolik va protestant madaniyatlarini qorishtirib yuborishdi bu o'zgarishi mumkin bo'lsada tarixan lotin amerikasi asosan katolik edi lotin amerikasi sivilizatsiyasi yevropada bo'lmagan shimoliy amerikada samarali ravishda yo'q qilingan va bir tomondan ahamiyat darajasi turli bo'lgan meksika markaziy amerika peru va boliviyada boshqa tomondan argentina va chili tub madaniyatlarini o'z ichiga oladi lotin amerikasining siyosiy evolyutsiyasi va iqtisodiy rivojlanishi shimoliy atlantika mamlakatlarida ustunlik qilgan xarakterdan butkul farq qilgan lotin amerikaliklar o'zlarini aniqlash borasida ikkiga bo'linishgan ba'zilar ha biz g'arbning bir qismimiz deb aytsa boshqalar yo'q o'zimizning yagona o'ziga xos madaniyatimiz bor deb davo qilishadi va lotin va shimoliy amerikaliklarning yirik adabiyotlari ularning madaniy tafovutlarini aniqlashtiradi lotin amerikasini g'arb sivilizatsiyasidagi subsivilizatsiya yoki g'arb bilan bog'liq alohida sivilizatsiya sifatida ko'rish mumkin sivilizatsiyaning xalqaro siyosiy oqibatlari tahlili va bir tomondan lotin amerikasi ikkinchi tomondan shimoliy amerika va yevropa bilan munosabatlar uchun oxirgisi eng mos va foydali belgi bo'ldi g'arb o'z ichiga yevropa shimoliy amerika avstraliya yangi zelandiya kabi yevropa ko'chmanchi davlatlarni oladi g'arbning ikki asosiy tarkibiy qismi o'rtasidagi munosabat vaqt o'tishi bilan o'zgardi o'z tarixining ko'p qismida amerikaliklar o'z jamiyatlarini yevropaga qarama qarshi etib belgilashgan amerika erkinlik imkoniyat va kelajak mamlakati edi yevropa zulm sinfiy nizolar iyerarxiya va ortda qolishni ko'rsatdi ta'kidlanishicha amerika alohida sivilizatsiya bo'lgan amerika va yevropa o'rtasidagi qarama qarshilikning ijobiy tomoni ko'p jihatdan kamida 20 asr oxiriga qadar amerika va g'arbga tegishli bo'lmagan sivilizatsiyalar bilan faqat cheklangan aloqalarning mavjudligida edi amerika qo'shma shtatlari dunyo sahnasiga chiqqach yevropa bilan o'ziga xoslik hissi paydo bo'ldi 19 asrda amerika o'zini yevropadan ajralib turadigan va unga qarshi degan bo'lsa ham 20 asrga kelib amerika o'zini yevropa bilan birgalikda g'arbning keng doirasi a'zosi va rahbari sifatida belgilab qo'ydi hozirgi umumiy g'arb atamasi avvalgi g'arbiy xristianlar olami bilan bog'liq shunday qilib g'arb yagona sivilizatsiyasini ma'lum bir shaxs din <grafik> hudud bilan emas kompas yo'nalishi bo'yicha tanitdi bunday tanishtiruv sivilizatsiyani uning tarixi geografik va madaniy nuqtai nazarlardan tashqariga olib chiqadi tarixga nazar tashlansa g'arbiy sivilizatsiya bu yevropa sivilizatsiyasidir zamonaviy davrda g'arbiy sivilizatsiya bu yevro amerika yoki shimoliy atlantika sivilizatsiyasidir yevropa amerika va shimoliy atlantika xaritadan topilishi mumkin g'arb esa topilmaydi g'arb atamasi g'arblashish tushunchasi rivojlanishiga ham sabab bo'lgan hamda g'arblashish va zamonaviylashish tushunchalari aralashib noto'g'ri tushuncha hosil bo'lishiga olib kelgan yaponiyani yevro amerikalashgan deb tushunishdan ko'ra g'arblashgan deb tushunish osonroq ammo yevropa amerika sivilizatsiyasi umuman olganda g'arb sivilizatsiyasi deb ataladi va bu atama jiddiy kamchiliklariga qaramasdan bu kitobda qo'llaniladi sharq va g'arbning geografik hududlarini aniqlashda ishlatilishi chalkash va etnosentrikdir shimol va janub qutblardagi umumiy qabul qilingan mo'ljallarni anglatadi sharq va g'arbda bunday mos mo'ljallar yo'q savol nimaning shimoli va janubi hammasi siz qayerda turishingizga bog'liq g'arb va sharq dastlab yevroosiyoning g'arbiy va sharqiy qismlariga ishora qilgan amerika nuqtai nazaridan uzoq sharq aslida uzoq g'arb xitoy tarixining aksariyat qismida g'arb hindistonni nazarda tutgan bo'lsa yaponiyada g'arb odatda xitoyni anglatadi william naf sharq va g'arb savoliga yaponiya nuqtai nazaridan fikrlar afrika sivilizatsiyasi ehtimoliy brodeldan boshqa sivilizatsiyalarni o'rganuvchi ko'plab yetakchi olimlar afrika sivilizatsiyasini alohida sivilizatsiya deb tan olishmaydi shimoliy amerika qit'asi va uning sharqiy qirg'oqlari islom sivilizatsiyasiga tegishli tarixdan efiopiya o'z o'zidan sivilizatsiya hosil qilgan ko'plab yevropa imperializmi davlatlari va ko'chmanchi xalqlar g'arb sivilizatsiyasining jihatlarini o'z hayot tarzlariga olib kirishgan janubiy afrika ko'chmanchilari dastlab gollandiya fransiya keyin esa angliyadan kelgan aralash yevropa madaniyatlarini tatbiq qilishgan eng asosiysi yevropa imperializmi saharadan to qit'aning janubining kattagina qismiga xristianlik dinini olib kirgan butun afrika bo'ylab qabilaviy shaxsiyatlar keng tarqalgan ammo afrikaliklar orasida borgan sari ko'proq afrikalik shaxsiyati hissi ortib boryapti subsahroviy afrika janubiy afrika asosiy o'rin tutgan alohida sivilizatsiya bo'lishi mumkin din sivilizatsiyaning asosiy aniqlovchi xususiyatidir xuddi kristofer doson aytganidek ortida buyuk sivilizatsiyalar yotgan dinlar buyuk dinlardir veberning 5 olam dinlaridan to'rttasi xristianlik islom induizm va konfutsiylik yirik sivilizatsiyalar bilan bog'liq beshinchisi buddizm esa yo'q nega bunday buddizm ham avval islom va xristianlik singari ikki oqimga bo'lingan ammo u xristian dinidek o'z tug'ilgan joyida yashab qola olmadi. bizning eramizning 1 yuz yilligidan boshlab buddizmning yo'nalishlaridan biri Mahayana dastlab xitoy keyin koreya Vietnam va yaponiyaga yo'naltirildi bu jamoatlarda buddizm turli darajalarda moslashtirildi mahalliy madaniyatlari tomonidan o'zlashtirildi misol uchun xitoyda konfutsiylik va daoizm ko'rinishida yoki taqiqlandi shunday qilib o'sha paytdan buddizm bu madaniyatlarning muhim tarkibiy qismi bo'lib qoldi ular buddaviylik sivilizatsiyasining qismi emas va ular o'zlarini shunga o'xshash obrazlarga tenglashtirmaydi biroq shri lanka birma tailand laos va kambodjada buddaviylik sivilizatsiyasiga tegishli narsalar bor bundan tashqari tibet mo'g'uliston va Buton aholisi tarixan maxayaning lamiyatcha yo'nalishini qabul qilgan va bu jamiyatlar buddaviy sivilizatsiyaning ikkinchi tumanini tashkil qiladi ammo bir muhim fakt bor hindistonda qabul qilingan buddizmning xitoy va yaponiya madaniyatiga moslashtirilgan variantidan yaqqol farqi bor bu shuni anglatadiki buddizm asosiy dinlardan biri bo'lib qolib hech qanday yirik sivilizatsiyaga asos bo'lmagan yahudiy sivilizatsiyasi haqida nima deyish mumkin sivilizatsiyani o'rganuvchi ko'plab olimlar uni kamdan kam eslashardi to'yinbi buni ilgari suriya sivilizatsiyasidan kelib chiqqan hibsga olingan sivilizatsiya deb ta'riflaydi bu tarixan xristianlik va islom bilan bog'liq bo'lib bir necha asrlar davomida yahudiylar g'arb pravoslav va islom sivilizatsiyalari ichida madaniy xususiyatlarni saqlab kelishgan isroil paydo bo'lishi bilan yahudiylar sivilizatsiyaning barcha kerakli narsalari din til urf odatlar adabiyot institutlar va siyosiy boshpanaga ega bo'ldi ammo subyektiv identifikatsiya haqida nima deyish mumkin boshqa madaniyatlarda yashovchi yahudiylar o'zlarini yahudiy va isroilliklarning umumiy identifikatsiyasidan boshlab nominal iudaizm va ular yashagan sivilizatsiya bilan to'liq identifikatsiyalashga qadar davom etdilar ammo bu asosan g'arbda yashovchi yahudiylar orasida sodir bo'ldi mordeke Kaplan, iudaizm sivilizatsiya sifatida Philadelphia reconstruction press 1981 yil birinchi bo'lib 1934 yilda chop etilgan sivilizatsiyalar o'rtasidagi aloqalar kutilmagan to'qnashuvlar 1500 ming besh yuzinchi yilgacha bo'lgan sivilizatsiyalar sivilizatsiyalar o'rtasidagi aloqalar ikki bosqichda rivojlanib hozirda uchinchi bosqichda birinchi sivilizatsiya paydo bo'lganidan uch ming yildan ortiqroq vaqt o'tgach ular orasidagi aloqalar ba'zi istisnolardan tashqari umuman mavjud bo'lmagan va cheklangan yoki davriy va qizg'in bo'lgan ushbu aloqalarning tabiatini tarixchilar ularni tasvirlash uchun ishlatgan tasodifiy to'qnashuvlar so'zi bilan yaxshi ifodalagan sivilizatsiyalar vaqt va masofa orqali ajratilgan benjamin Schwartz va Shmuel Eisenstadtlar ta'kidlaganidek tosh asri va tosh asrgacha bo'lgan sivilizatsiyalardagi transsendental va dunyoviy tartiblar o'rtasidagi farqni tan olish yoki olmaslik masalasida oz sonli insonlar mavjud edi tosh asro sivilizatsiyalar o'zlaridan oldingi odamlardan farqli o'laroq ma'lum bir intellektual sinf tomonidan targ'ib qilingan transsendental afsonalarga ega edi yahudiy payg'ambarlari va ruhoniylari yunon faylasuflari va safistlari xitoy shoirlari hind braxminlari buddist sanxa va islom ulamolari ba'zi bir mintaqalar boshqa avlod paydo bo'lishi orqasidan bir sivilizatsiya yo'q bo'lishi orqali ikki yoki uch avlod sivilizatsiyasining guvohi bo'lishgan ikki bir rasmda asosiy yevroosiyo sivilizatsiyalarining o'zaro munosabatlari turli vaqtlarda qanday o'zgarganligi haqida soddalashtirilgan kerol kuiglidan olingan diagramma ko'rsatilgan shuningdek sivilizatsiya geografik jihatdan ham bo'lingan bir ming besh yuzinchi yilgacha ant va meza amerika sivilizatsiyalari boshqa sivilizatsiyalar bilan ham o'zaro ham aloqa qilmagan dastlab nil vodiylari tigr ifreti, va efreta hind va sariq dengiz sivilizatsiyalari ham o'zaro hamjihat bo'lmagan vaqt o'tishi bilan sharqiy o'rta yer dengizi janubiy g'arbiy osiyo va shimoliy hindiston sivilizatsiyalari o'rtasida aloqalar ko'payishni boshladi biroq sivilizatsiyalar bir birlariga yaqin bo'lgan masofalar va ushbu masofani bosib o'tadigan transport vositalarini cheklanganligi aloqa va tijorat munosabatlariga to'sqinlik qildi o'rta yer dengizi va hind okeanida qandaydir savdo sotiq davom etayotgan bir paytda otlar karvonlar va daryo flotlari miloddan avvalgi 1500 yilgacha dunyo sivilizatsiyalarini oz miqdorda bo'lsa ham o'zaro aloqalarni ushlab turgan yagona transport vositasi edi g'oya va texnologiyalar bir sivilizatsiyasidan boshqasiga o'tib kelgan lekin bu asrlarni talab etardi bosib olish natijasida bo'lmagan eng muhim madaniy diffuziya bu buddizm shimoliy hindistonda paydo bo'lganidan keyin olti asr o'tgach xitoyga yoyilishi bo'lgan bosib chiqarish miloddan avvalgi sakkizinchi asrda xitoyda ixtiro qilingan o'n birinchi asrda esa ko'chma turdagisi lekin bu texnologiya o'n beshinchi asrga kelibgina kirib borgan qog'oz eramizdan oldingi 2 asrda xitoyda paydo bo'lgan yaponiyaga 7 asrda kirib kelgan va g'arb tomon yoyilib 8 asrda markaziy osiyoga 9 to'qqizinchisida shimoliy afrikaga ispaniyaga 12 ikkinchi shimoliy yevropaga esa 13 asrda kirib borgan xitoy ixtirolaridan yana biri 9 asrda yasalgan porox bir necha yuz yil o'tgach arablarga kirib 14 asrda yevropaga kirib borgan sivilizatsiyalar o'rtasidagi eng dramatik va muhim aloqalar bir sivilizatsiyadan bo'lgan xalqlar boshqa xalqlarni zabt etgan yo'q qilgan yoki qul qilgan paytda sodir bo'lgan odatda bu aloqalar qonli ammo qisqa va tabiatdan epizodik xarakterli edi eramizning yettinchi asridan boshlab islom olami va g'arb shuningdek islom va hindiston o'rtasida nisbatan uzoq va ba'zan kuchli sivilizatsiya aloqalari vujudga kela boshladi asosan tijorat madaniy va harbiy aloqalar sivilizatsiyalar doirasida rivojlangan agar hindiston va xitoy masalan ba'zan boshqa xalqlar mo'g'ullar mongollar tomonidan bosib olinganida bu ikkala sivilizatsiyalar ham o'z sivilizatsiyalari doirasi ichida uzoq vaqt davom etadigan urushlar bo'lishi mumkinligini bilishgan shunga o'xshab yunonlar bir birlari bilan urushib bir birlari bilan forslar yoki boshqa yunon bo'lmaganlarga qaraganda ko'proq savdo qilishgan ta'sir g'arbning yuksalishi yevropa xristianligi 8-9 asrlarda alohida sivilizatsiya sifatida shakllana boshladi ammo bir necha asrlar davomida u rivojlanish darajasi ko'plab boshqa sivilizatsiyalaridan orqada edi tang so'ng va ming sulolalari hukmronligi ostida xitoy sakkizinchi o'n ikkinchi asrlardagi islom dunyosi va vizantiya sakkizinchi o'ninchi asrlarda to'plagan boyligi hududi va harbiy kuchi shuningdek badiiy va adabiy va ilmiy yutuqlari bo'yicha yevropadan ancha oldinda edi ammo o'n birinchi o'n uchinchi asrlarda yevropa madaniyati jadal rivojlana boshladi bunga rivojlangan sivilizatsiyalar islom va vizantiya maqsadlari va tegishli yutuqlarini tizimli ravishda o'zlashtirish shuningdek ushbu merosni g'arbning o'ziga xos sharoitlari va manfaatlariga moslashtirish yordam berdi xuddi shu davrda vengriya polsha skandinaviya va boltiq bo'yi sohillari g'arbiy xristianlikka qabul qilindi rim qonunlari va g'arb sivilizatsiyasining boshqa tarkibiy qismlari ham tarqaldi va g'arb sivilizatsiyasining u yerda uzoq vaqt davomida sezilarli o'zgarishlarsiz qolishi kerak bo'lgan sharqiy chegarasi barqarorlashdi o'n birinchi o'n ikkinchi asrlarda g'arb aholisi ispaniyada o'z ta'sir doirasini kuchaytirish uchun kurashdilar va o'rta yer dengizida barqaror hukmronlikka erishishdi ammo keyinchalik turk kuchining yuksalishi g'arbiy yevropaning birinchi dengiz imperiyasining qulashiga olib keldi va shunga qaramay bir ming besh yuzinchi yilga kelib yevropa madaniyatining tiklanishi avj oldi va ijtimoiy plyuralizm savdo sotiqning kengayishi va texnologik yutuqlar global siyosatning yangi davriga zamin yaratdi sivilizatsiyalar o'rtasidagi tasodifiy qisqa va xilma xil aloqalar g'arbning boshqa sivilizatsiyalariga doimiy ko'p talab qiladigan bir tomonlama ta'sirini o'tkazdi o'n beshinchi asrning oxirida iberiya yarim orolining murlardan yakuniy tortib olinishi va portugaliyaning osiyoga va ispaniyaning amerikaga kirib borishi boshlandi keyingi ikki yuz ellik yil ichida butun g'arbiy yarim shar va osiyodagi yirik hududlar yevropaliklar qo'lida bo'ldi o'n sakkizinchi asr oxiriga kelib yevropaning to'g'ridan to'g'ri nazorati qisqarganini ko'rishimiz mumkin avval aqsh keyin lotin amerikasining ko'p qismi yevropa boshqaruviga qarshi chiqib mustaqillikka erishdilar biroq o'n to'qqizinchi asrning so'nggi yillarida yangilangan g'arbiy imperializm g'arbning ta'sirini deyarli afrikaga kengaytirdi hindiston va butun osiyo ustidan nazoratni kuchaytirdi va yigirmanchi asr boshlariga kelib turkiyadan tashqari deyarli barcha yaqin sharq yevropaning bevosita va bilvosita nazorati ostiga o'tdi yevropaliklar yoki sobiq yevropa mustamlakalari ikkala amerikada ham 1800 ming yilda quruqlikning o'ttiz besh foizini bir ming sakkiz yilda oltmish foizini bir yilga kelib sakson foizini nazorat qilishgan 1920 ming yilga kelib angliya fransiya va italiya o'rtasida usmonli imperiyasining bo'linishi natijasida bu foiz yanada oshdi bir ming sakkiz yuzinchi yilda britaniya imperiyasi yigirma million aholiga ega bir yarim million kvadrat mil maydonni egalladi bir ming to'qqiz yuzinchi yilga kelib quyoshi botmaydigan viktoriya imperiyasi o'n bir million kvadrat mil va uch yuz to'qson million kishini o'z ichiga oldi yevropaning kengayishi davrida Ant va meza amerika sivilizatsiyalari butunlay yo'q qilindi hind islom va afrika sivilizatsiyalari bo'ysundirildi xitoy va g'arb ta'siriga bo'ysundi faqat rus yapon va efiopiya sivilizatsiyalari g'arbning qattiq hujumlariga bardosh bera oldi va o'zlarini mustaqilligini himoya qila oldi 400 yil davomida sivilizatsiyalar o'rtasidagi munosabatlar boshqa jamiyatlarning g'arb sivilizatsiyasiga bo'ysundirishdan iborat edi ushbu noyob va dramatik rivojlanishning sabablari g'arbdagi ijtimoiy tuzilish va o'zaro aloqalar shaharlar va tijoratning gullab yashnashi vassallar va monarxlar shuningdek dunyoviy va diniy hokimiyatlar o'rtasidagi hokimiyatning nisbiy tarqalishi g'arb xalqlari orasida milliy o'ziga xoslik paydo bo'lishi va davlat byurokratiyasining rivojlanishi bilan bog'liq edi g'arb kengayishining bevosita sababi texnologiya edi uzoq mamlakatlarga yetib borish uchun okean navigatsiyasi va u xalqlarni bo'ysundirish uchun harbiy imkoniyatlarni rivojlanishi jeffri parker ta'kidlaganidek g'arbning yuksalishi kuch ishlatish yevropaliklar va ularning xorijdagi raqiblari o'rtasidagi harbiy muvozanat avvalgilarining foydasiga teskari tomonga o'zgarishi bilan bog'liq edi g'arbning bir ming besh yuzinchi va bir ming yetti yuz elliginchi yilgacha birinchi haqiqiy global imperiyalarni yaratishda muvaffaqiyat qozonishining kaliti aynan harbiy inqilob deb atalgan urushga qodir kuchlarning yaxshilanishi bilan bog'liq edi g'arbning kengayishiga shuningdek qo'shinlarni tashkil etish ularda tartib intizomni shakllantirish va o'qitish shu bilan birga transport logistika va tibbiy xizmat sohasidagi ustunliklar tufayli erishildi g'arb dunyoni o'zining boshqa sivilizatsiyalarning oz sonli vakillari qaratilgan g'oyalari qadriyatlari yoki dinning ustunligi bilan emas balki uyushgan zo'ravonlik ishlatib qo'lga olgan odatda g'arbliklar bu faktlarni eslaridan chiqarib qo'yadi boshqalar esa hech qachon bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yilga kelib dunyo insoniyat tarixidagi boshqa davrlarga gə qaraganda siyosiy va iqtisodiy jihatdan ko'proq birlashdi xalqaro savdoning yalpi dunyo mahsulotidagi ulushi har qachongidan ham ortiqroq bo'lib bu ko'rsatkich yigirmanchi asrning yetmishinchi to'qsoninchi yillarida yana oshdi umumiy investitsiyalardagi xalqaro investitsiyalarning ulushi boshqa davrlarga qaraganda yuqori bo'ldi sivilizatsiya termin sifatida g'arb sivilizatsiyasini anglatadi xalqaro huquq gretsiya urf odatlaridan kelib chiqqan g'arbiy xalqaro huquq edi xalqaro tizim g'arbiy vestfaliya suveren ammo sivilizatsiyalashgan milliy davlat va ular boshqargan mustamlaka hududlar edi g'arbda hukmronlik qiladigan bunday xalqaro tizimning paydo bo'lishi bir ming besh yuzinchi yildan keyingi butun davr uchun global siyosat rivojlanishidagi ikkinchi muhim bosqich edi g'arbga qarashli bo'lmagan jamiyatlar bilan hukmronlik qaramlik rejimida o'zaro aloqada bo'lishidan tashqari g'arb jamoalari ham bir biri bilan teng asosda o'zaro aloqada bo'lgan bir sivilizatsiya tarkibida siyosiy jamoalarning o'zaro aloqalari xitoy hind va yunon sivilizatsiyalarida sodir bo'lgan voqealarni esga solardi ular qonunchilik ma'muriy amaliyot qishloq xo'jaligi yerga egalik qilish va ehtimol qarindoshlikni o'z ichiga olgan bir xillikka asoslangan edi yevropa xalqlari umumiy madaniyat va umumiy savdo aloqalari faol odamlarning doimiy harakati va hukmron oilalarning o'zaro yaqin aloqalari orqali keng aloqalarni saqlab turishgan bundan tashqari ular deyarli doimiy ravishda bir biri bilan urush olib borishgan yevropa davlatlari orasida tinchlik qoida emas istisno edi va bu davrning muhim qismi bo'lishiga qaramay usmonli imperiyasi ba'zan yevropa deb hisoblanganlarning chorak qismini boshqargan bo'lsa ham bu imperiya yevropa xalqaro tizimining a'zosi sifatida qabul qilinmagan 150 yil davomida g'arbning ichki sivilizatsion siyosatida chuqur diniy nizolar shuningdek diniy va sulolaviy urushlar hukmronlik qildi vestvaliya bilan qurolli nizodan keyin 1,5 asr o'tib g'arbiy dunyoda asosan hukmdorlar imperatorlar mutlaq monarxlar va konstitutsion monarxlar o'rtasida byurokratiyalarni armiyalarini o'zlarining iqtisodiy ustunliklarini va eng muhimi ular o'zlari yashaydigan va hukmdorlik qiladigan yerlarni kengaytirish harakatida qurolli to'qnashuvlar sodir bo'ldi bu jarayonda ular milliy davlatlar tuzdilar va fransiya inqilobidan boshlab nizolarning asosiy yo'nalishlari hukmdorlar o'rtasida emas balki ularning xalqlari orasida edi bir ming yetti yuz to'qson uchinchi yilda robert palmerga ko'ra qirollar o'rtasidagi urush tugadi xalqlar o'rtasida urushlar boshlandi o'n to'qqizinchi asr modeli birinchi jahon urushigacha o'z kuchida bo'lgan bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda rus inqilobi natijasida milliy davlatlar o'rtasidagi nizoda mafkuralar to'qnashuvi kuchaydi birinchi navbatda fashizm kommunizm va liberal demokratiya o'rtasida so'ngra oxirgi ikkisi o'rtasida sovuq urush davrida bu mafkuralar ikkita buyuk kuchlar tomonidan o'zlashtirilib ularning har biri o'ziga xosligini o'z mafkurasi bilan belgilab qo'ydi va ularning hech biri an'anaviy yevropa ma'nosida milliy davlat bo'lmagan marksizmning hokimiyat tepasiga kelishi avval rossiyada keyin xitoy va vyetnamda yevropa xalqaro tizimidan post yevropa ko'p sivilizatsiyali tizimga o'tish davri bo'ldi marksizm yevropa sivilizatsiyasining mahsuli edi ammo u bunda ildiz otmadi va muvaffaqiyat qozonmadi g'arbda ushbu mafkurani joriy qilish o'rniga modernizatsiya qiluvchi va inqilobiy elita uni g'arbga qarashli bo'lmagan jamiyatlarga kiritdi lenin mao va xoshimin buni o'z maqsadlariga moslashtirdilar va undan g'arb kuchlariga qarshi kurashda shuningdek o'z xalqlarini harakatga keltirishda va g'arbga qarshi kurash sifatida o'zlarining milliy o'ziga xosliklari va avtonomiyalarini o'rnatishda foydalanganlar sovet ittifoqida marksizmning qulashshi va keyinchalik xitoy va vyetnamda amalga oshirilgan islohotlar bu jamiyatlar faqat g'arb liberal demokratiyasining mafkurasini olib kirishi mumkin degan ma'noni bildirmaydi g'arbliklar g'arbga xos bo'lmagan madaniyatlarning ijodiy kuchi moslashuvchanligi va shaxsiyatni hayratga solishi mumkin deb o'ylashgan o'zaro aloqalar multitsivilizatsion tizim <tihazı> shunday qilib 20 asrda sivilizatsiyalar o'rtasidagi munosabatlar barcha sivilizatsiyalar o'rtasida bir sivilizatsiyaning boshqalarga bir tomonlama yo'naltirilgan ta'siri hukmronlik qiladigan bosqichdan barcha bosqichlarga o'tdi avvalgi sivilizatsiyalararo munosabatlarning ikkala markaziy xususiyatlari yo'qolishni boshladi birinchidan tarixchilarning sevimli g'arbning kengayishi iborasi iste'moldan chiqa boshladi va g'arbga qarshi isyon boshlandi g'arb ta'siri boshqa sivilizatsiyalarga nisbatan notekis va to'xtalishlar bilan kamayib bordi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilgi dunyo xaritasi bilan bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilgi dunyo xaritasi o'rtasida katta farq bor edi harbiy iqtisodiy kuchlar va siyosiy ta'sirlar muvozanati o'zgardi bu keyingi bobda batafsil muhokama qilinadi g'arb boshqa jamiyatlarga jiddiy ta'sir ko'rsatishda davom etdi lekin g'arb va boshqa sivilizatsiyalar o'rtasidagi munosabatlarda g'arbning ushbu sivilizatsiyalar rivojiga munosabati ustun keldi g'arb tomonidan yaratilgan tarixning obyekti bo'lishdan tashqari g'arbiy bo'lmagan jamiyatlar tobora harakatlantiruvchi kuchga aylanib o'zlarining tarixi va g'arb tarixini o'rganayotgan edilar ikkinchidan ushbu voqealar natijasida xalqaro tizim g'arbdan chiqib multitsivilizatsiyaga aylandi shu bilan birga asrlar davomida ushbu tizim ustidan hukmronlik qilgan g'arb davlatlari o'rtasidagi ziddiyat yo'qoldi 20 asrning oxiriga kelib g'arb urushayotgan davlat sivilizatsiya sifatida rivojlanish bosqichidan chiqib universal davlat bosqichiga o'tdi asrning oxirida bu bosqich hali yakunlanmagan chunki g'arb milliy davlatlari yevropa va shimoliy amerikadagi ikkita yarim universal davlatlarga birlashdilar ammo bu ikki obyekt va ularning tarkibiy qismlari rasmiy va norasmiy institutsional aloqalarning o'ta murakkab tarmog'i bilan bog'langan oldingi sivilizatsiyalarning universal holatlari bu imperiyalar biroq demokratiya g'arb sivilizatsiyasining siyosiy shakli bo'lganligi sababli g'arb sivilizatsiyasining yangi paydo bo'lgan davlatlari imperiya emas balki federatsiyalar konfederatsiyalar shaklida bo'ldi 20 asrning buyuk siyosiy mafkuralari liberalizm sotsializm anarxizm korporatizm marksizm kommunizm ijtimoiy demokratiya konservatizm millatchilik фашизм ва христиан demokratiyasini o'z ichiga oladi Уларнинг барчасида умумий бир жиҳат бор. Улар ғарб цивилизациясининг маҳсулотидир. Бошқа ҳеч қандай цивилизация муҳим сиёсий мафкурани vujudga келтирмади. binobarin ғарбда асосий дин йўқ эди. Дунёдаги барча буюк динлар ғарбий бўлмаган sivilizatsiyalar mahsulidir ва кўп ҳолларда ғарб цивилизациясидан олдинда юрган. dunyo g'arbiy bosqichdan uzoqlashganida kechki g'arb sivilizatsiyasini ifoda etuvchi mafkuralar kamaygan dinlar va boshqa madaniy shakllar o'ziga xoslik va sadoqat uning o'rnini egallaydi g'arb sivilizatsiyasining o'ziga xos mahsuloti bo'lgan vestvale din va xalqaro siyosat bo'yicha ajratish o'z nihoyasiga yaqinlashmoqda va edvard Mortimer aytganidek din xalqaro ishlarda dinning ta'siri tobora ortib bormoqda g'arb yaratgan siyosiy g'oyalarning intrasivilizatsion to'qnashuvi madaniyat va dinning sivilizatsiyalar aro to'qnashuvi bilan aralashib ketmoqda shunday qilib global siyosiy geografiya bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarning yagona dunyosidan bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarning uch olamiga to'qsoninchi yillarning yarmidan ko'proq olamiga o'tdi shu bilan birga bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarning g'arb global imperiyalari bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarning ancha cheklangan erkin dunyosiga shu jumladan kommunizmga qarshi bo'lgan g'arbiy bo'lmagan davlatlarni o'z ichiga olgan keyin esa bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillardagi yanada cheklangan g'arb tomon tarqaldi ushbu o'zgarish bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yildan bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilgacha erkin dunyo mafkuraviy atamasidan foydalanishni qisqartirishda va g'arb sivilizatsiyasi atamasidan foydalanishni kengaytirishda semantik ravishda aks etdi ikki bir jadvalga qarang bu islomda madaniy va siyosiy hodisa sifatida buyuk xitoy rossiya va uning yaqin atrofi shuningdek yevropa ittifoqiga sivilizatsiya tarkibidagi barcha atamalar tobora ko'proq murojaat qilinishida namoyon bo'ldi bundan tashqari sovuq urushdan farqli o'laroq g'arb va boshqa sivilizatsiyalar orasida juda ko'plab bo'shliqlar mavjud Hedley hedlibul ta'kidlaganidek ikki yoki undan ortiq davlatlar o'rtasida yetarlicha aloqa o'rnatgan va bir birlarining qarorlariga o'zlarini tutishlariga hech bo'lmaganda ma'lum darajada ta'sir ko'rsatadigan xalqaro tizim mavjud ammo xalqaro hamjamiyat faqat xalqaro tizimdagi davlatlar umumiy manfaatlar va umumiy qadriyatlarga ega bo'lgan o'zlarini umumiy qoidalar umumi umumi to'plamiga ega deb hisoblagan va umumiy madaniyat yoki sivilizatsiyaga ega bo'lgandagina mavjuddir Шумер, yunon ellinistik xitoy hind va islomning ajdodlari singari 17-19 o'n to'qqizinchi asrlardagi yevropa xalqaro tizimi ham xalqaro jamiyat edi o'n to'qqizinchi va yigirmanchi asrlarda yevropa xalqaro tizimi kengayib boshqa sivilizatsiyalarning deyarli barcha jabhalarini qamrab oldi ba'zi yevropa institutlari va amaliyotlari ushbu mamlakatlarga tadbiq qilindi shunday bo'lsa da ushbu jamiyatlarda hali ham yevropa xalqaro jamiyatining asosi bo'lgan umumiy madaniyat shakllanmagan xalqaro munosabatlarning buyuk britaniya teoriyasi nuqtai nazaridan dunyo yaxshi rivojlangan xalqaro tizimdir ammo juda ibtidoiy xalqaro hamjamiyatdir har bir sivilizatsiya o'zini dunyoning markazi deb hisoblaydi va o'z tarixini insoniyat tarixining kulminatsion voqeasi sifatida yozadi ehtimol bu g'arb uchun boshqa madaniyatlar bilan solishtirganda to'g'riroq edi biroq bunday monotsivilizatsion nuqtai nazarlar multitsivilizatsion dunyoda har doim ahamiyatsiz va foydasiz hisoblangan bu bayonotni sivilizatsiya olimlari qadimdan tan olishgan 1918 yilda shpengler g'arbda hukmronlik qilgan tarixning miyopik qarashlarini keskin ravishda qoralab uni faqat g'arbga tegishli bo'lgan qadimiy o'rta asrlar va zamonaviy bosqichlarga ajratdi uning so'zlariga ko'ra ushbu tarixga pitalamiycha yondashuvni koperniknikiga almashtirish va bitta yo'nalishni tarixning uydirmalaridan bir qator qudratli madaniyatlarning dramasini almashtirish kerak edi bir necha 10 yillar o'tgach Toynbee g'arbdagi cheklangan va surbetlikni qattiq fosh qildi egotsentral hayollar atrofida dunyo o'zgarib borishini o'zgarmas sharq va taraqqiyot muqarrar ekanligini ilgari surdi shpengler singari u tarixning birligi haqidagi taxminni faqat sivilizatsiyaning daryosi bor qolganlari uning irmog'i yoki cho'l qumida yo'qolgan zarra kabi taxminlarni sning xilma xilligini tushunish uchun kengroq nuqtai nazarga intilish kerakligini ta'kidladi 20 asrning oxirida g'arbning yevropa sivilizatsiyasi endi dunyoning universal sivilizatsiyasi degan tushuncha keng tarqaldi